assalomu alaykum video sarlavhasini o'qib juda yam hayrlatlangan bo'lsangiz kerak va ayrim tarix bilimdonlari bu voqea xalifa xorun ar rashid va samarqandlik xotini sug'dlik marida bintu shabib haqida bo'lsa kerak degan taxminga ham borishgandir lekin yo'q bugungi videomiz boshqa samarqandlik bir qiz ayol qoraxoniylar xonadoni malikasi turkon xotin haqida boradi qoraxoniylar davlati bilasizlar sharqiy va g'arbiy turk xoqonliklariga bo'linib ketishadi va g'arbiy qoraxoniylar nimasi davlati hukmdorligi xukum aynan zamonaviy o'zbekistonni butkul o'z ichiga olgan bir markazlashgan davlat edi bu uh, g'arbiy qoraxoniylar davlatida muhim rol o'ynagan samarqandni poytaxt qilgan shaxs ibrohim ibn nasr bo'ritegin tabg'achxon edi qisqartirib ibrohim tabg'achxon deyman u kishining uh, qizi samarqandda tug'iladi asl ismini bilmaymiz uh, taxminan bir ming ellik uchinchi yilda tug'ilgan qizi turkan xotin unvoni bilan tarixiy manbalarda tilga olinadi demak ibrohim ibn nasr uh, tabqachxon uh, samarqandni poytaxt qilganidan so'ng uning avlodlari ya'ni farzandlari va nevaralari ikki yuz yildan ortiq vaqt samarqandda hukmronlik qilishgan o'sha poytaxt sifatida taxtda o'tirishgan bu xonadon vakillari judayam ko'p bunyodkorlik ishlarini amalga oshirishgan qoraxoniylar davrida bilasiz nafaqat samarqandda balkim buxoroda ham ko'p bunyodkorlik ishlari amalga oshirilgan uh, samarqandda ilk madrasa qurilgan zamonaviy shohizinda nekropli kompleksi yaqinida va ilk adashmasam hududimizdagi ilk tekin kasalxona qurilgan aynan ibrohim tabqachxon boshqaruvi davrida boshqa bir yirik turkiy sulola saljuqiylar sulolasi bilan ular quda bo'lishadi avval al arslonning qizi ibrohim tab'achxonning o'g'liga kelin bo'ladi va keyin ibrohimning qizi turkon xotin al arslonning o'g'li shoh malik birinchiga turmushga chiqadi bir ming oltmish beshinchi yilda bu uh, oila bu nikoh judayam mustahkam bo'ladi malik shoh qoraxoniylar xonadonidan bo'lgan turkon xotinni juda qadrlaydi ardoqlaydi uni so'zlariga nasihatlariga quloq soladi va turkon xotin tom ma'noda o'sha malik shoh saltanatni qudratli saljoqiylar saltanatini boshqaruvida faol ishtirok etgan ayol bo'lgan bu haqda tarixiy manbalardan tarixchi ibn al saining xalifa ayollari kitobida ham yozilgan tarixchi ibn al sai abbosiylar davri tarixini yoritish bilan shug'ullangan u abbosiylarga zamondosh bo'lgan o'n um, ikkinchi asrda yashagan va xalifa ayollari nomli kitobida abosiylar xonadoniga kelin bo'lgan o'ttiz sakkizta ayol haqida yozgan shu jumladan turkan xotinni ham eslab o'tadi chunki turkan xotinning qizi ham abbosiylar xonadoniga kelin bo'ladi mana shu voqea negativ tarzda ham tilga olinadi malik shohning buyuk vaziri nizomil mulk o'zining siyosatnoma asarida ham aynan turkan xotinga shama qilgan holda o'sha ayol kishining hukumat ishlariga tashqi siyosatga o'ta ko'p aralashganligini tanqid ham qiladi turkiy ayollar mana shunday bo'lishgan xalifa uh, abbosiy xalifa al muqtadiy bir ming sakson ikkinchi yilda saljoqiylar xonadoni bo'lgan malikshoh birinchining qizi mohi mulk xotinga uh, sovchi yuboradi sovg'a salomlar va qalin pul sifatida yigirma ming dinor yuboradi uh, lekin o'g'lining uh, sevimli o'g'lining vafoti tufayli qayg'uga botgan malikshoh shoh birinchi sovchilarni uh, ayoli turgan xotin yoniga yuboradi va nizomil mulk yoniga o'zlari uh, kelishsin deb aralashmaydi bu ishga va turkan xotin uh, men qizimni bermayman qizimga g'aznaviylar hukmdorlari ham sovchi yuborgan ular qizimni qadrlashadi ular yuz ming dinor qalin uh, puli taklif qilishgan deydi uh, va uh, bu uh, atrofdagi o'sha uh, maslahatchilar uh, uh, xalifaga bunday rad javobini berish yaxshi emas xalifaga bunday shartlar qo'yish yaxshi emas deb uh, nasihat berishadi shunday bo'lsada uh, turkan xotin qizi mohimalak xotinni qalin puli sifatida yigirma ming dinorni talab qiladi va mahr puli sifatida ellik ming dinorni talab qiladi bunga xalifa rozi bo'ladi va yana ham og'irroq bir shartni qo'yadi qizini ustiga boshqa xotin olmaslik ya'ni ikkinchi uchinchi to'rtinchi joriyalar olinmasligi sharti bilan qizini turmushga beradi samarqand hokimi qizi turgan xotin abbosiy xalifaga mana shunday kuchli shartlar qo'ya olgan endi buni tarixiy siyosiy sabablari ham bor saljuqiylar davlati juda yam qudratli edi abbosiylar xalifaligi esa bir qadar zaiflashgan edi va saljuqiylar xonadoniga kuyov bo'lish juda yam manfaatli bo'lgan xalifalik uchun bu o'sha xalifalikni xavfsizligi va xalifalikning umuman o'sha boshqaruvdagi turg'unligiga hissa uh, qo'shadigan şey bir faktor bo'lgan chunki kuyovlarni payg'ambarlar ham siylashgan deydi xalqimizda faqatgina xalifa uh, al muqtadiy emas bir nechta xalifa uh, keyinchalik ham undan oldin ham saljoqiylar xonadoniga kuyov bo'lishadi demak bir ming sakson ikkinchi yilda uh, mohimulk xotin bilan al muqtadiy o'rtasida uh, nikoh o'qiladi uh, ular uzoq um, turmush qurishmaydi afsuski Uh, dastavval uh, farzandi vafot etadi jafar va uh, keyinchalik bir um, ming sakson to'qqizinchi yilda uh, malika mohim xotin ham uh, kasallikdan vafot etadi uh, turkon xotin uh, nafaqat uh, demak qizini taqdiriga aralashgan balkim um, turmush o'rtog'ining vafotidan so'ng butkul saljoqiylar uh, davlatini boshqargan ayol ham bo'ladi malikshoh shoh birinchi vafotidan so'ng uning taxt vorislari bir nechta bo'ladi ulardan aynan turko xotinning o'g'li mehmet hali juda kichik edi u to'rt yoshda edi va boshqa ayoli zubaydadan bo'lgan o'g'li yoshi katta edi nizomul mulk ham ana shu zubaydaning o'g'lini taxt vorisi sifatida qo'llab quvvatlaydi lekin uh, harbiy elita armiya turkan xotinni qo'llab quvvatlaydi va rasman taxtga to'rt yoshar o'g'li mehnat o'tqazilgan bo'lsa amalda de facto ikki yil davomida to o'zini vafotiga qadar saljoqiylar hukmdori turkan xotin bo'ladi turkan xotindan tashqari saljoqiylar xonadonidan bo'lgan esma xotin haqida ham tarixchi ibn al sai yozadi va esma xotinga judayam bir chiroyli ta'rif beradi isma xatun oliy nasab zukko aqlli va o'ta qat'iy bir so'zli ayol deb isma xatun ham malik shohning kichik qizi edi eng kichik qizi edi u halifa al musta mustajirga kelin bo'ladi turmushga chiqadi u ham bir farzand ko'radi farzandi yoshligida ehtimol suvchechakdan kasallanib vafot etadi va turmush o'rtog'ining halifa al mustajirni vafotidan so'ng esma um, xotin o'z uh, uh, saljoqiylar qarorgohi joylashgan isfaxonga qaytadi zamonaviy eron isfahon shahrida u umrini oxirigacha yashaydi va o'sha yerda vafot etadi u xayriya ishlari bilan shug'ullanadi va o'z davrini o'z uh, davri uchun o'ta zamonaviy bo'lgan fiqh uh, ilmiga bag'ishlangan yuridik um, oliygoh ya'ni yuridik kollej zamonaviy bi til bilan aytganda tashkil qiladi va bu yuridik kollej eronda isfaxonda hozirgi kunga qadar faoliyat ko'rsatadi isfahonning eng markaziy ko'chalaridan biri joylashgan va isma xotin vafotidan so'ng uni qabri ham aynan o'zi tashkil qilgan ana shu huquq maktabida joylashtiriladi tarix fanida o'zini maqsadi predmetlari bo'ladi kecha bo'lib o'tgan har qanday voqea aslida tarix lekin a, ma'lum bir tarixiy voqeani o'sha alohida bir uzib aytib berishdan ham bir maqsad bo'lishi kerak deb o'ylayman aynan bugun turkon xotin haqida malikshohning qizi mohum mulk xotin haqida esma xotin haqida gapirishimdan ham bir maqsad bor albatta bugungi kunda juda yam dolzarb bo'lgan bir mavzu o'zbek ayoli zamonaviy o'zbek ayoli qanday bo'lishi kerak zamonaviy o'zbek ayolining psixologik portretini uning axloqiy yurish turishini ba'zi bir erkaklarimiz chizib beryapti ba'zi bir erkaklarimiz o'sha o'zbek ayoli faqatgina uy bekasi bo'lgan holda zaifa bo'lgan holda o'ta bir konservativ qarashlarni izhor etishsa ba'zi bir erkaklarimiz zamonaviy o'zbek ayoli axloqsiz bo'lishi kerak deyishyapti lekin manimcha ayollar qanday bo'lishligi ularni psixologik portretini ayol kishini o'zi chizishi kerak ayollarni o'zi bu haqida gapirishi kerak chunki faqat biz ayollargina o'z qalbimizni his qila olamiz tabiat olloh bizga inom etgan um, fazilatlarni faqat biz his qila olamiz bizni qonimizda tabiatimizda o'sha onalik instinkti bor masalan ona bo'lish evaziga biz uh, mehribon bo'lishni oilaparvar bo'lishni uh, farzandini naslini uh, xavf xatardan qutqara oladigan kuchli ayol bo'lishni o'rganamiz farzandiga ta'lim tarbiya ilm beradigan dono zukkol ayol bo'lishni o'rganamiz ayol kishining o'sha qonida menejerlik qobiliyati bor chunki bir vaqtni o'zida bir necha ishni bajara oladi bu ham isbotlangan psixologlar tomonidan xullas ayol kishi o'z tabiatiga quloq solsa o'zi qanday bo'lishligi haqida xolis bir portret yarata oladi deb o'ylayman e'tiborlaringiz uchun katta rahmat